kimda moliyaviy muammoga erishayotgan muammoviy muammo moliyaviy muammo bo'lsa, misol uchun pul yetishmovchilikdan qutulmoqchi bo'lsa, misol uchun 1 million ishlab topyapti, bugunda yetmayapti. Lekin odamlar biz nima qilamiz? 2 million topishga harakat qilamiz. Oyligimizni oshirgan deymiz. 2 million topishga harakati yana yetmaydi. Keyin 3 million qiladi, 4 million, 5 million, 10 million baribir borib moliyaviy muammo saqlanib qolaveradi. Qanday qilib kelgan pulni to'g'ri taqsimotini yo'lga qo'yish, budjet qilish. Mana shunga o'zim kirganimdan keyin amalini boshladim. Oilada mana ayolim, mana buxgalterim. Men faqat pulni olib kelaman, boshim og'rimaydi. Uni taqsimot bilan. Taqsimot bilan o'zi shug'ullanadi. Ya'ni shu model shu o'rgatadi. Shu taqsimot qilgandan keyin hozir u gap yo'q. Mana shu tarzda sizda moliya yetishmovchilikdan xalos bo'lish imkoniyati haqiqatdan paydo bo'lar ekanda. Odatda odamlar pul bilan munosabat qilganda faqat birinchi bosqichda qolib ketadi-da. Odatda pul bilan munosabatda 4 ta bosqich bor-da. Pul ishlab topish, pulni saqlash, ishlab topgan pullarni, saqlagan pullarni keyin ko'paytirish va ko'paygan pullarni boshqarish. Va bizada endi ko'pchilik moliyaviy savodxonlik yetishmaganlik sababi moliyaviy muammolarni faqat pulni ko'proq ishlab topishda deb biladi, yechimi sifatida. Vaholanki butun dunyoni o'zi shu narsani isbot qilyaptiki, har qancha ko'p ishlab topgan bilan pul munosabati, pullik munosabatda keyingi bosqichlarga o'tilmasa moliyaviy muammo baribir saqlab qolar ekanda. Misol uchun mana dunyo qiroli bo'lgan Michael Jackson. Milliardlab pul topgan, lekin o'limidan keyin 300 million dollar qarz qoldirgan. Yo'q-a. Farzandlarga, ya'ni yoki Nicolas Cage bor, mana dunyo taniydigan aktyor. Yiliga 10 million dollar gonorar olar ekan. Lekin u insonni ham 250 million dollar qarzi bor ekan. U endi qarzni yopish uchun necha yil umr sarflash kerak bo'ladi. Xuddi shunday bizda ham misol uchun qo'liga biron bir lotereya, biron bir katta pullar kelib qolsa, 10 million, 5 million yoki 1 million dollarlar topgan odamlar bor. Lekin 3-4 yildan kelsangiz, aynan yana moliyaviy yo yetishmovchilik yoki oddiy ishchi bo'lib ishlab yurgan bo'ladi. Nega? Pul bilan bo'lgan munosabatda bilim yetishmovchiligi, moliyaviy savodxonlikni kamligi mana shu narsaga olib kelar ekanda. O'shaning uchun mana shu treningni eng kuchli tomoni har qanday oddiy inson uje oila qurdimi? Oila qurgandan keyin er-xotin misol uchun pul ishlash topgandan keyin pulni to'g'ri taqsimotini yo'lga qo'yilsa juda muhim. Moliyaviy erkinlikka erish mumkinligini isboti. Shu 18 yoshda uje pulni to'g'ri munosabat qilsa har qanday odam 10-15 yilda moliyaviy erkinlikka erishish mumkin ekanda. Odatda bizda mana shu yoshligimizdan bizga shu munosabat o'rgatilmaganligi uchun na bir bog'chada o'rgatiladi, na bir maktabda o'rgatiladi, na oilada bu bo'yicha o'rgatilmaydi, institutlarda hech qatta pul bo'lgan munosabat o'rgatilmaganligi uchun biz pul ishlab topganda o'zimiz bilgancha uni ishlatamiz. O'shaning uchun mana shuni 18 yoshdan uje pul bilan munosabatga kirishgan bo'lsa va uyog'i 70 yoshgacha desa ham bo'ladi. Nimaga? Bitta ayolni bilaman. Qozog'istonlik ayol o'sha treningga kirishmoqchi bo'ladi va treningdan deydi, puli bo'lmaydi. Eng qizi o'sha treningga kirishga pul topa olmaydi. Pul topa olmasdan ustozga boradi. Ustoz endi aytib berganlar. Borganda mana shunga meni bepul kirizing deb iltimos qiladi. Lekin keyin so'raydilar-ki, nima siz invalidmisiz yo kar ko'r yo sholmisiz? Desa, yo'q, men sopasoqman. Yoshi 60 dan o'tgan ayol. Lekin unda desa, men ruxsat bera olmayman. Nega? Agar sizga bepulga ruxsat bersam, sizni invalid qilib qilganim bilan barobar bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri tushuning deb ruxsat bermaydi va ular kimdan qarz olib bo'lsa ham kiradilar o'sha treningga. Natijada o'sha treningda pul bilan munosabatda bitta zo'r punkti bor. Ana faqat shuni olgan ekan, faqat shuni zo'r shuni olgan ekan. Insight. Va uyga borib shuni qiladi. Shu ishni amalga oshiradi. Uyga borib shuni qilgandan keyin 5 oydan keyin deydi, alohida individual konsultatsiyasiga yozdiriladi. Bishkekka borib, alohida Qozog'istondan Bishkekka borib shu narsaga yozdiriladi. Individual konsultatsiyalari 500 dollar qiymati. Keyin ayol soati, bir soat. Kirsa hayron,
Etti siz treninge pul topamayatdi dedingiz. Qana qilib yozdirdi desa, bu xolvasi dedi. Stolga 70 ming dollar qo'y, endi buni qana ko'paytiring, nima qilaydi degan ekanda. Ya'ni 60 biz bilmagan, bizda ko'p ideya bor deymiz, g'oya bor, pul topolmaymiz. Vaholanki juda ko'p biz ahamiyat bermagan joylar bor. Ana shu treningda sizga ochib beradi-da. Biz pul ishlab topganda shunaqa holat bo'ladiki, biz sarflash jarayonida hammani boy qilamiz u, o'zimiz kambag'al bo'lib qolamiz. Masalan, oylik oldik, oylik olganimizdan keyin benzinga, oziq-ovqatga, aptekaga yoki yana qanaqadir xarajatlarga berganingizda ana sizni pulingizni olganlar boy bo'ladi. O'zingiz kambag'al bo'lib yana pulingiz yetmay qolaveradi. Ular uchun ishlaymiz. Ular uchun ishlayotgan bo'lamiz. Shuncha aytadiki, moliyaviy ana uni yetishmovchilikni birinchi qadami sifatida oldin o'zingga to'lagin deydi. Ishlab topgan pulingni o'zing uchun to'la degan qoida bor. Chunki mana Robert Kiyosakining ham kitoblarida Robert Kiyosaki aytadiki, men oylik olsam deydi, birinchi o'zim uchun o'zimga to'layman, u pulni bankga qo'yardim, jamg'arlardim degan tavsiyalarni bergan. Xuddi shunday, birinchi pul ishlab topganda oldin o'zi uchun to'lashi boshlasin. Chunki u pulni u mehnat qildi, uni vaqti, uni energiyasi ketdi-da, shuning uchun birinchi to'lovni o'zingizdan boshlasangiz, bu to'g'ri hisoblanadi. U pul qaysi? Siz saqlab, ya'ni yig'ilgan, saqlab qo'ygan pulingiz, mana shu sizni pulingiz. Va tavsiya qilinadi, odatda hech bo'lmaganda 10% ishlab topgan pulingiz oldin jamg'arishga yo'naltirishi tavsiya qilinadi. Bugungi kunda juda ko'p trenerlar mana shu saqlash bosqichiga kelganda odamlar 4 toifaga bo'linar ekan. Psixologik holatda. Birinchi toifa odamlarga aytarkinki, menga saqlash kerak emas, men qancha ishlab topsam shuni sarflayman va pulim agar yetmasa ko'proq ishlab topaman degan holatda bo'lar ekan. Ikkinchi toifa odamlar aytarkinki, men saqlash kerakligini tushundim, bir qismini saqlayman deb harakatni boshlar ekan. Lekin qo'lidan kelmas ekan. Keyin sen shu narsani to'g'ri deb bilding, nega qo'lingdan kelmayapsa, shundoq ham o'zi yetmayapti. Yana qanaqasiga yig'aman deb apravda, ya'ni shu narsaga javob berar ekan va uchinchi toifa odamlar bo'lar ekanki, yig'ishni kerak deb hisoblar ekan. Bir qismini yig'ishga tushar ekan, lekin yig'ib-yig'ib birdaniga ishlatib yorar ekan. Masalan, yig'ib-yig'ib iPhone olasiz, yig'ib-yig'ib mashina olasiz, yig'ib-yig'ib to'y qilasiz, yig'ib-yig'ib uy qurasiz, qurgan uyingizni buzib yana ikki etaj qilasiz. Ya'ni hayotini birinchi jabhasida mana juda ko'p bizga xos mana shu ko'rinish yig'ib-yig'ib birdaniga ishlatib yoramiz. Faqat bir toifa, shu 4-chi toifa insonlargina moliyaviy shu o'zini muammosini yechadigan, moliyaviy erkinlikka erishadigan odamlar 4-chi toifa odamlar hisoblanadi. Ular nima qilar ekan? Hayotini birinchi jabhasida 18 yoshda pul topishni boshlasa, 10 yil, 15 yil pul yig'ish kerakligini hisoblar ekan, ya'ni ikkinchi bosqichga o'tib, yig'ib-yig'ib borib, ana shans, ya'ni imkoniyat kutib turar ekan. Ya'ni shu pulni endi nima qilsam ko'payadi oldin. Ya'ni imkoniyat qarab turar ekan, ya'ni yig'ib-yig'ib sarflamas ekan. Ana shu imkoniyat kutib va ko'paytirishga yo'naltirgan insonlargina moliyaviy erkinlikka erishadi.